Assalomu alaykum. Men Mahmudov Fathamjon, Registon Mirzo Ulug'bek filialining matematika fizika fani o'qituvchisiman. Demak, sizlar bilan mantiqiy savollarimizni yechishda davom etamiz. Mantiqiy savollarimiz takliflarga asosan asta-sekin qiyinlashish darajasi oshib boryapti. Demak, savollar bo'yicha qanday taklif murojaatlar bo'lsa, kommentariyalarda kutib qolamiz. Savolimiz berilishi quyidagicha. Mehnat shartnomasiga ko'ra, ishchi kuniga 8 soatgacha haftada 5 kun ishlashi kerak. Soat ishlagan vaqti uchun 1 soatlik ish uchun unga 8 dollardan haq to'lanadi va ortiqcha ishlagan har bir soati uchun 2 barobar ko'proq, ya'ni 8 dollardan 2 barobar ko'proq bo'lsa 16 dollardan to'lanar ekan. Nodir dushanbadan shanbigacha 10 soatdan ishladi va u qancha haq oldi degan savol. Demak, xo'p, 5 kun ishlash kerak o'zi shartnomaga asosan va 1 soat ishlagan ishi uchun unga 8 dollardan to'lanishi kerak. Endi aytayapti, agar ortiqcha ishlasa 16 dollardan to'lanadi. Endi Nodir dushanbadan shanbigacha 10 soat ishladi. Demak, dushanba, demak, seshanba, chorshanba, payshanba, juma va shanba. Biz necha kun ishlaganini aniqlab olamiz. 1 2 3 4 5 6 kun. Demak, shanba kuni to'lig'icha ortiqcha ishlagan va har bir kuni 10 soatdan ishlagan. Demak, o'zi ortiqcha ishlagan vaqti, demak, dushanba ham, seshanba ham, chorshanba ham, payshanba ham, juma ham 2 soatdan ortiqcha ishlagan va shanba kuni to'lig'icha ortiqcha 10 soat ishlagan. Chunki kunlik rejimi unda 8 soat. Demak, har kuni 8 soatdan ishlasa, 1 2 3 4 5 kunda 8 soatdan 40 soat ishlaydi. Bu 40 soat o'sha mehnat shartnomasidagi normativ soati. Demak, 40 soatiga u 8 dollardan maosh oladi va 320 dollar agar berilgan shartnoma bo'yicha soatlarda ishlasa 320 dollar maosh olish kerakdir. Lekin har kuni 2 soatdan ortiqcha ishladi va 5 kun 2 soatdan ishladi. Demak, yana o'sha 5 kun davomida 10 soat ortiqcha ishladi. Va shanba kuni to'lig'icha uning ortiqcha ish kuni, chunki uning me'yoriy ish kuni 5 kun edi. Demak, shanba kuni 10 soat. Demak, ortiqcha ishlagan 10 soatiga shanba kunlik to'liq 10 soatni qo'shsam, jami 20 soat u ortiqcha ishlagan. Va uni har bitta ortiqcha ishlagan har bir soati uchun me'yoriy ish normatividan 2 barobar ko'p to'lanish kerak, ya'ni 16 dollardan to'lanish kerak. Demak, u jami ortiqcha ishlagan hafta davomidagi soatlari uchun ham 320 dollar olar ekan. Demak, butun hafta davomida 320 dollar shartnoma bo'yicha soatlar va 320 dollar ortiqcha ishlagan soatlari uchun oladi. Shunda jami bo'lib u 640 dollar maosh oladi o'sha dushanbadan shanbigacha bo'lgan muddatda.